Muvahhidman degan bu ummat botdi bugun shirkning qa'riga, ma'siyatlar tortishib chimmat, sudrab ketdi dindan nariga. Muvahhidman degan bu ummat qorbobodan sovg'a kutmoqda, holimizdan qorlar ham erib, iymonlarni yuvib ketmoqda. Muvahhidman degan bu ummat aylanmoqda archani tinmay, tushmoqdalar nafsin yo'liga, la'natlangan shaytonni yengmay. Muvahhidman degan bu ummat o'liklardan yordam so'rashdi, bir ayol gar chiqsa oldidan, uyalmayin zimdan qarashdi. Muvahhidman degan bu ummat ayollarin eplolmas bugun, aqli yetmas hech bir narsaga, boshda turli javobsiz tugun. Muvahhidman degan bu ummat yo'ldosh bildi yolg'onni doim, o'yin kulgu uchun vaqt topdi-yu, tahajjudda bo'lmadi qoyim. Muvahhidman degan bu ummat nomi doston, ammo o'zi yo'q, och qorinla tinchdir qulog'i, haqiqatni ko'rar ko'zi yo'q. Muvahhidman degan bu ummat din ilmidan bunchalar yiroq, haj paytida zamzam ichdi-yu, bir oy o'tmay ko'tardi aroq. Muvahhidman degan bu ummat rijol nomin ma'nosin bilmas, mazlumalar faryod qilarkan, ko'z yosh to'kib duo ham qilmas. Muvahhidman degan bu ummat har sohada ortda qolishdi, nafsi yo'lida hattoki ular haromni ham halol qilishdi.